Videoni rasmidan tushunganingizdek, bugun biz Lucky Blockda yashaymiz. Ha, mana shu sariq, g'alati, qo'rqinchli, ichidan har balo tushadigan, xavfli bo'lsa ham Lucky Blockda yashab ko'ramiz. Bugungi bizning maqsadimiz esa mana shu yerda mazza qilib o'ynash yoki anavi kichkina orolchaga borish. O'zim ham bilmayman u yerda nima bor, nega bormoqchiligimning ham sababi yo'q, lekin harakat qilib ko'ramiz. Endi esa birinchi sindirib ko'raylikchi. Qani nima tushar ekan birinchisiga? O'ylaymanki o'lmayman. Yo'q, hech balo tushmadi. Qanaqadir nima bu, ketmonmi? Oltin ketmon yana. Boshim ko'ramanmi buni? Qani, yo'q, olmos narsalar tushib ketishdi. Tuzukroq narsa tushsa. Do'stlar, menimcha men uchishni o'rgandim. Qaranglar, men havoda turishimni. Nimaga tushib ketmayapman o'zi? Endi qanday qutulish mumkin? Men nimagadir sakray ham olmayapman, o'tirishni ham iloji bo'lmayapti. Mana bu oltin blokni sindirishimizga to'g'ri keladi shekilli. Baxtimizga o'zi pastga tushib ketmadik. Yaramas blokda sindirishni davom etamiz va bizga televizor tushdi. Yo'q, menga bu nima kerak? O, bloklar va nihoyat ana orolchaga qursam bo'ladi. Qayerda edi u ana? Mana shunday ko'prikcha quramiz va sekin-asta yetib olamiz. Menimcha bu menga yetmasa kerak. Mana shularni hammasini ishlatsam ham orolchaning yaqiniga ham kela olmayman. Norvonni ham, boshqasini ham hammasini ishlatamiz, lekin mana yeta olmadik. Mayli, sindirib ko'raylikchi yana. Omadim keladi deb umid qilaman. Redstone bomba qoch kerak. Yo'q, sal qolsa portlab ketardim do'stlar. Yaxshi ham bombalar menga qarab uchmadi. Bugun meni omadli kunim shekilli. Lotereyaga chipta olib ko'rish kerak. Qana sakray olaman? 1 2 3 va parkurchiman men. Hammasini uddaladim. Nimaga hozir bunaqa bo'ldi? Mayli, sindirishni davom etamiz va bizga qishloqqa yo'q, qishloqqa ming afsus. Balki bizga kerak bo'lardi. Nomuncha qo'rqinchli bu. Nima balo tushdi menga? Kamon qanaqadir va ikkita damlamachami nima bu? Otamiz va oslancha, sen menimcha seni jon ola olmaysan. Shu yerda qolaver. Yana bitta buni ham otib ko'ramiz. Bundan ham omadimiz kelsa, juda ham yaxshi bo'lardi. Va yo'q, men tamom bo'ldim. Yo'q, tushirib yubormanglar, iltimos. Kamonchilar bo'ldi. Sen zombi hech narsa qila olmaysan. Na oldin kela olasan, na boshqa. O'rgimchakni esa hozircha teginmay turamiz. Bizga u ham teginmayapti, biz ham unga teginmaymiz. Do'stlarga do'st, dushmanlarga yovuzmiz. Kamon ham otmayapti ustiga. Nima bilan o'ldiramiz? Bu bloklarni esa bemalol qurilishga ishlatsak bo'ladi. Birgala yana juda ham tezlar ekan. Bularning tovushini qarang, qanchalik zo'r. Eshitib ko'ring siz bir. Mazza. Xo'sh, bizda yetarlicha blok bo'ldi menimcha. Bemalol qurib borsak bo'ladi. Slime. Yo'q, sal qolsa tushib ketardim shuncha blok bilan. O'rgimchak, menimcha sening kuning bitdi. Shuki sen menga xalaqit beryapsan. Kechqurun tushsa menimcha sen menga hujum ham qilib qolsan kerak. Shuning uchun alvido. Hech qisi yo'q. Endi esa orolni sal kattalashtirib qo'yaylik. Endi esa anu blokchaga qarab quramiz. Negadir endi esa so'zini juda ham ko'p ishlatib yuboryapman. Sizlarni ham joninglarga tegib ketgandir. Boshqa bu so'zni aytmaslikka harakat qilaman. Bu slayimlarda qurish biram noqulayki, juda ham sekin qurilyapti. Menimcha boshqa blok tushishini kutishimizga to'g'ri keladi. Balki o'tirib turib qurarmiz. Men shunaqasiga ham qura olaman. Mana yaramas. Slime blokda o'tirib turib qurishning iloji yo'q. Hech bo'lmasa shuni bilib oldik. Mayli, hech narsamiz qolmadi. Bir blokni sindirishni davom etamiz. Qani omadim, qo'ylar, birgala qo'ylar. Kimga kerak qo'y? Kuchuklar. To'g'rirog'i itlar, uzrasizlar. Mana bittasi keldi qaytib. Qanday qaytib keldi? Yo'q, itlar yomg'iri, osmondan itlar yomg'iri bo'lyapti do'stlar. Kim itlar yomg'iriga buyurtma berganda? Bu degani bizga hozir birorta maxluq hujum qilib qolsa, hammasini dodini ko'rsatib qo'yamiz. Ko'ryapsizlarmi qancha itlarim bor? Itlar armiyasi. O'tgan videoda birorta it o'rgata olmagan edim. Bunaqa qo'shin bilan vardini ham yutsa bo'ladi. Lucky Block sindiraylikcha bizga nima tusharkan? Qanaqadir g'alati uskunalar. Bular menga o'zi nima kerak? Sukron narsa tushirsa bo'lmaydimi? Mayli, hech bo'lmasa orolni sal kattalashtiraman. Endi esa qani nima tusharkan va damlamalar. Nima kerak damlamalar? Xo'sh, bu qanaqa damlamalar? Rasvo damlamalar. Qani otib ko'raylikchi? Bo'ladi. Endi davom ettiramiz sindirishni. Qani va omadimiz kelmadi. Qanaqadir oddiy kamon. Bundan oddiyrog'ini topisha olmaganmidi? Bizga bu safar tushadi. Kamalakda har bitta rangdan bloklar tushdi. Buncha ko'p. Nega hammasi 3 ta 2 tadan birdaniga bir stak bo'laydigan bloklardan tashsa bo'lmaydimi? Men bularni nima qilaman endi? Mayli, shular bilan ham qursa bo'ladi, sal qiynalib bo'lsa ham. Itjonlar qochib turinglar, meni muhim ishim bor, anavi orolchaga borishim kerak. Qani bo'ldi qurishni boshlaymiz. 2 ta bundan, 4 ta bundan, yashilidan yana 3 ta.
o'ylaymanki, bu bloklar menga yetib qoladi. Chunki bunaqasidan menda hali juda itlarimga nima bo'lyapti? Nega o'lishyapti? Sen qanday o'tirib yuryapsan? Sen sehrgarmisan nima? O bloklar aytdim-ku ko'p deb. Aniq yetadi yoki yetmaydi. Shudir masala. Boyagidek botlarcha o'lib ketmasam bo'ldi. Nega bu ikki xil ekan? Men bular nimaga bir xil stak bo'lmayapti deb o'tiribman. Ha mayli, yo'lni davom etamiz. Bundan qo'yamiz, undan qo'yamiz. Negadir itlarim pastga tushib ketaveryapti. Qaytib chiqishyapti. Yo'q, omadlari kelmadi. O'zi orqamdan kelishdi, bularga kim aytdi? O'tirib turib bular yuryapti. Bular sehrgar, aniq sehrgar. Bular jodugarni itlari bo'lsa kerak. Faraxoyat mana shu kichkina bo'lsa ham orolchaga yetib keldim. Agar bu yerda hech narsa bo'lmasa, juda ham jahlim chiqardi. Va bu yerda bo'q bor. Nima bor bu yerda? Hech balo yo'q. Nega bor o'zi bu joy? Nega? Bu yashil blokchaga nima bor do'stlar? Kimdir menga tushuntirib bera oladimi? Qani bu yerda balki biror nima bordir. Chaklarni ko'proq qilaylikchi. Mana 32 ta. Yaxshigina qotyapti-ku, lekin baribir hech narsa yo'q. Qani menga beringlar, menga kerak narsalarni. O'zi menga nima kerak, o'zim ham bilmayman. Menga eng keragi shu video tagiga o'zingizning takrorlanmas like'ingizni qo'yishingiz. Shunda men juda ham xursand bo'lardim. Qani mana bu yerdan parkour, mamlakatdan sakrab, slime ustida sakrasa yopishib qolmaskan. Bugmi bu yoki feature? Hech kim bilmaydi. Itlarimni qaraylar, qishloqi, yana bitta qishloqqa ketdi. Biron narsa olsak bo'lardi. Oltinni men blok qilaman. Yo'q, qila olmayman. Verstakim yo'q-ku. Mana bunaqachalar yasayman. Ne kerak o'zim ham bilmayman. Negadir qo'shiq. Nima bo'ldi hozir? Mana bundan chiqdimi? Yo'q. Lucky blokdan nega bunaqa bo'ldi? Yo'q. Yo nimalar bo'lyapti? Nimalar? Itim menimcha aytyapman-ku itlarni jodugar deb. Ular qilyapti hammasini. Mana bu qayerdan keldi o'zi? Qiziq, hoy it, sen jodugarsan, qoch u yerdan. Nega men buni boshqara olmayapman? Yaramas it ekan. Mayli. Yana bitta mana bunaqa yasaychi, menimcha shuni deb bo'ldi. Qani, qochib turing. Qoch. Qani qoch, suril, bucha baqaloqsan. Voy, men qayerga o'tib qoldim? Men boshidan aytdim, mana shu itlar yaramas deb. Meni boshqa olamga teleport qilishdi shekilli. Qana sindirib ko'raylikchi. Sal qurollanib olaylik, kim biladi bu yerda nimalar bor. Mana, hattoki deyarli temir kiyimni ham yig'ib oldim. Qilichim bor ekan, ko'ryapsizlarmi? Qaraqadir, allambalo, bu yerda yana qaraqadir ko'z. Mayli, sekin chiqaylikchi. Kim bor bu yerda? Nega bu yer bunchalik qo'rqinchli? Qani, meni ozod qilinglar bu yerdan. Men o'zimni blogimda ekanman. Faqat bir balolar paydo bo'libdi bu yerda. Qani ko'raylikchi. Mana bu richakni bostirma bo'larkan. Qochish kerak menimcha. Qochamiz. Yo omad, yo kasofat, bittasi. Bizda esa kasofat. Mana bu itlarni deb. Men aytyapman-ku, bu itlar yomon itlar yoki yaxshi itlar, hech kim bilmaydi. Blokim qoldimi o'zi? Mana bular qolibdi-ku. Lucky block, senga qaytib keldim. Yana bitta richak bormikan, qiziq. Bunisi ham bo'lishi kerak-ku axir. Yo'q, buniki yo'q bo'lib ketdi shekilli. Hammayli. Unda hech bo'lmasa mana bu kasofat blokda atrofini o'rab qo'yaylik, biror nima paydo bo'lsa tushib ketmasin. Nima deb o'ylaysizlar? Mana buni qo'ysak boyagidek bo'larmikan? Qani, qo'yamiz va ustiga turamiz. Yo'q, nimagadir tushib ketdi. Balki oldiga qo'yish kerakdir. Qo'yamiz. Yo'q, nima edi bu? Magma kubmi? Balki endirjemchuk, iltimos. Yo'q, ulgurmadi. Hech narsasiz qoldim. Ming afsus. Mayli. Kasofat blokdan boshqa nimani ham kutsa bo'lardi? Masalan, olmos ishtonlarni, olmos ishton berdi. So'raganim zahoti, balki bunchalik ham kasofat emasdir. Sar orolni kattalashtiraylikchi. Kattalashtiramiz. Yana ozgina va olmos ishtonlarni kiyib ko'ramiz. Lalla, endi menda ishton bor. Lalla, yo. Do'stlar, bu yaramas kasofat blokni sindirishda davom etamiz va u bizga to'g'ri quduq berdi. Bu nima? Quduqmi? Quduq bo'lsa suv qani? Qayerda suv? Menga suv beringlar, chaqadim. Hech bo'lmasa yodar bloklar berdi. Endi unchalik ham qorong'i bo'lmaydi. Bu yerga qo'yamiz, bu yoqqa ham, mana bu yoqqa ham, yana qayoqqa qo'ysa bo'ladi. Bo'ldi, shunchasi yetadi. Lucky block sindiramiz, tayoqcha boshib ko'raman bu go'sht. Cho'chqalikka hammasini tashlab yuboramiz. Bunaqa go'sht bizga to'g'ri kelmaydi. Bizga tuzukroq ovqat berilsa, yo'qsa umuman yemaymiz. To'g'rimi mushukcha? To'g'ri. Qishloq, sen nimaga yalmog'izga aylanding, yaramas qishloqqa? Mana ovqat so'radik, bittada berishdi. Ko'rdinglar? Qishloqqa men seni qutqaraman. Muhimi o'lma. Hozir mana bu toshni ming afsus ulgurmadik. Muhimi endi ovqatimiz bor. Ovqatimiz endi ko'p pala. Mana bularni ham olib olish kerak. Ochdan o'lmasligimiz aniq bo'ldi. Tort ko'ryapsizlarmi?
Endi hattoki shirinligimiz ham bor. Mana bu yerga qo'yib qo'yamiz-da, mazza qilib yeymiz. Do'stlar, muhimi sabr. Sabrning tagi sara oltin. Negadir bugun tilim aylanmay qolyapti. Nimaganligini bilmayapman. Hayajon mayli. Gapirmay turaman bo'lmasam. Qanday gapirmay turaman? Qanday video jimjit turmaydi-ku. Bu juda ham zerkarli. Shuning uchun gapirib turaveraman. Xato gapirsam ham meni kechirasizlar degan umiddaman. Do'stlar, menga qilichli iti tushdi. Ko'ryapsizlarmi? Hammasini bittada qoqadigan. Lucky Blockda mana bizga foydasi ham tegdi bu qilichni. O'l yaramas. Yonib ketmaymanmi? Yonib ketaman shekilli. Yo'q. Ikkitagina jonim qoldi. Men tirikman. Urra. Bu skeletdan bizga oyoq kiyimlar tushdi. Qaranglar, qanaqa sehrlari bor buni. Wow, faqat sinishiga ozgina qolibdi. Yana temirdan ekan. Ha mayli. Bu bir blokda atrofini mana bunday o'rab qo'yish kerak. Nega bilasizlarmi? Men bilmayman. Agar bilsanglar, izohlarda yozib qoldiringlar. Shunchaki o'rab qo'yapman. Qara sidirishni davom etamiz va juda ko'p boshqa o'qlar. Halloweenga hali bor edi-ku. Voy, Vardir bormi bu yerda? Men boya Vardir kelsa deb hazillashgandim. Qani Vardir pardarini ham yoyib tashlayman. Va yo'q, mushukcha ekan. Do'stlar, menimcha bu yerda Vardir yo'q, biz bilan hazillashyapti. Unchalik ko'pga ham berilmadi bu effekt. Qani tashqariga chiqaychi, rostdan Vardir yo'q ekan. Qani sen nega menga tuzukroq bolta berishmadi haligacha? Bitta so'radim, berishdi. Bu Lucky Block menimcha qulog'i bor shekilli, ha, buni qulog'i bor. Devorda ham qulog'i bor deydi-ku. Lucky Blockdan Lucky Block tushdi. Shunaqasini bilasizlarmi? Qaytarib ko'rganmisizlar? Biz bunda esa qishloqida esa juda ham zo'r narsalar, lekin menda olmos yo'q. Shuning uchun qishloqqa tortga bersang berdi, yo'q, tortga bermaskan. Shunday narsaga bermaganing uchun sen o'lishga majbursan. Kechir, ha mayli. Orolda ko'p joy yo'q-ku. Nima edi bu? Nega bunchalik qo'rqinchli? Ogohlantirishsa nima qiladi? Salyutlar otib meni o'ldirishmoqchimi? Bu yerda olmoslar tushdi. Ming afsus. Salgina kech. O'rishda yana bormikan? Agar yana bo'lsa, boya qishloqdan dars olishimiz mumkin edi. Lekin endi bunda ma'no yo'q. Chunki qishloqi yo'q. Ma'no yo'q. Qora oq bo'lib, oq qora bo'lib chiqsa-chi? Shunaqasini eshitganmisizlar? Men eshitgandim. Esimda qolgan ekan, shunga aytdim. Qani Lucky Block biror narsa menga bunchalik qo'rqinchli, sen meni hozir o'ldirasan-ku, infarkt qilib. Yaramas Lucky Block. Qani yana olmoslar tushdimi? Menga shuncha olmos yetadi. Baribir sotib olishga qishloqi yo'q, hech narsani. Mana bunaqa narsa yasasak bo'ladi yana do'stlar. Buni yana qo'yamiz va hamma yerda bomba bo'ladi. Faqat bizga tajriba quyonchasi kerak yoki mushukcha ham bo'laveradi. Mushukcha hammasi nazoratim ostida. Senga hech narsa bo'lmaydi shekilli. Menimcha, yana bilmadim. Qani suraylikchi, sen tezroq yur, sen ham xo'p semiz mushuklardanmisan. Qani va bo'ladi. Nima hech narsa bo'lmadi. Boyagidek hamma narsalar portlab har tarafga uchib, bir balolar bo'lish kerak edi. Negadir bo'lmayapti. Qani yo'q, mushukcha, bechora mushukcha, men ataylab qilganim yo'q. Sehrlangan oltin olma. Men sehrlangan yo'q, mushukni ataylab o'ldirganim yo'q edi. Qasos oldi shekilli. Nima ham qilardik? Hammasini boshdan qilamiz. Xo'sh, Lucky Block, men parkur qilishga ketdim. Nega qayoqqadir ketyapman? Lucky Block bu yerda-ku. Quduq boshlanishi yoqmayapti. Mushukchalar yana hammasi yo zombi, qo'rqitib yording. Nega bu buchalar bahaybat? Hech bunaqasini ko'rmagan edim. Do'stlar, men tushundim nega omadim kelmayotganini. Meni kecha omadli kunim edi. Allaqachon tun tushdi-ku, bugun boshqa kun. Shuning uchun ham hozir bugun mening omadli kunim emas. Meni omadli kunim tugab bo'lgan. Shuning uchun shunaqa omadsizliklar bo'lyapti. Tushuntira oldimmi? Yo'q, omadim kelyapti. To'xtamasdan sidiramiz. Qarisin. Yo'q, omadli kunim tugabdi shekilli. Men nima deyapman? Qanday shunday botlarcha o'lish mumkin edi? Men bularni qanday qilyapman? Omadli kunim tugagani shu yerdan bilinyapti. Qani Lucky Block yangi kun o'tdi. Balki bugun mening omadli kunimdir. Qani sina qol va menga omad olib kel. Bu omadli narsami? Yoki bu Zumrad Block shu yerda hozirmi? Qanday dahshat. Do'stlar, bugun ham meni omadli kunim emas ekan. Nima ham qilardik? Omadli kunim tugagan ekan. Menda juda ham zo'r g'oya bor. G'oya shundan iboratki, biz hozir yana tushib ketamiz demoqchi emasdim men. Xullas, o'zim qanday bunaqa yiqilib tushyapman, ha mayli, muhim emas. Xo'sh do'stlar, men shunday demoqchi edimki, agar bu video ostida
qandaydir mo'jiza, tasodif, g'ayrioddiy kuchlar orqali bilmadim 1365 ta like yig'ilsa, men bu videoning ikkinchi qismini olaman. Agar undan ham zo'r mo'jizalar, fantastikalar ro'y berib 1366 ta like yig'ilsa, bu kartani sizlarga ham beraman. Sizlar ham o'z omadinglarni sinab ko'rishinglar uchun. Xayr.